Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'sha jur'at hozir bo'lganda edi. U kutib o'tirmasdi. Hammasiga o'zi istagandek nuqta qo'ygan bo'lar edi. U shu taqlid turib qoldi. To'xta, dedi o'ziga o'zi. Men indamay o'lib ketaveramanmi? Hamma narsani o'zim bilan olib ketaveramanmi? Anavlar yashab yuraveradimi? Mendan keyin yana qancha ayollarga shunday tajovuz qilar bu yaramaslar? Yo'q, men yashashim kerak. Hali qilar ishlarim bisyor. Men bariga chidayman. Ha, hammasiga chidayman. O'lishni istamayman. Oyjon, deb yig'lagancha baqirgan mavjudani ovozini eshitib, dastlab kameradagi ayollar uyg'onishdi. Keyin koridordan nazoratchining yugurgan qadam tovushlari eshitildi. U mudrab qolgan shekilli ovoz qaysi kameradan kelayotganini dastlab anglamay o'tib ketdi va ortiga qaytib, tuynukdan mo'ralab, eshikni sharaqlatib ochgan paytda kameradagi ayollar mavjudani bo'ynidan dorni yechib olishgan edi. Ichida mahkumalar bo'lgan mashinalar, qurolli askarlar hamrohligida ayollar qamoqxonasiga yetib keldi va ulkan katta darvoza avtomatik tarzda ochilib, mashinalar birma-bir ichkariga kirdi. Keyin hammani mashinalardan tushirishdi-da, saflashdi. Olib kelganlar qabul qilib oluvchi qamoqxona nazirlariga mahkumalarni topshirishdi. Mavjuda atrofga boqdi. Baland-baland devorlar, yana sim to'siqlar, qamoqxonaning har tarafida qurolli askarlarning posti ko'rinadi. Postlar shundoqqina devor va simtor orasida baland qilib qurilgan. O'sha balandlikdan kuzatib turishar ekan. Mehmonlarni kutib olish uchun chiqqan qamoqxona nazoratchilari orasida ayol ham, erkak ham bor. Voy tavba, ayollar qamoqxonasida erkak militsiyalar ham ishlar ekan-da, deb qo'ydi ichida mavjuda. Nazoratchilarning har birini qo'lida rezina tayoq, dubinka bo'lib, ular xuddi o'ljasiga tashlanishga tayyor turgan burgutlardek mahkumalar tepasida mag'rur turishibdi. Topshirish tugagandan keyin 30 nafarga yaqin yangi kelgan mahkumalarni 4 nafar ayol nazoratchilar katta bir xonaga qamashdi va hammaga yechinishga buyruq berishdi. G'oz turgan semizgina bir serjant shunday dedi. Tak, hozir hamma yechinsin. Faqat ichki kiyimlar qoladi xolos. Qolgan barcha kiyimlaringni mana bu yerga tashlanglar, deb u burchakda turgan katta bir savatni qo'lidagi rezina tayoq bilan ko'rsatdi. Ichlaringda bitlab ketganing bormi? Har xil kasallik olib kirilishiga yo'l qo'yilmaydi. Shu sabab kiyimlaring yoqib yuboriladi. Endi bunga o'xshash kiyimlar senlarga uzoq vaqt kerak emas. O'zimiz kiyintiramiz. Davay, tez yechin baring, deb gapini oxirida do'q urib ham qo'ydi nazoratchi ayol. Biroz bir-birlariga qarab-qarab qo'ygan bunday vaziyatga ilk bor tushayotgan mahkumalarning tezda yechinmayotgani boshqa bir nazoratchini asabini buzdi. Nima, eshitmayapsanlarmi? Tushunarli bo'lmagan bo'lsa tushuntirib qo'yaman, deb chiyilladi u. Uning shu gapidan keyin hamma mahkumalar yechinishga tushib ketishdi. Bu vaziyatni avval boshidan o'tkazgan mahkumalar esa allaqachon yechinib, qo'lini beliga tirab, ensasi qotib qolganlarni yechinib bo'lishini kutib turishibdi. Hamma yechinib bo'lgach, yechinishga buyruq bergan nazoratchi yana baland ovozda dedi. Endi hammang bir qatordan tizilib tur. Qo'lingga mana bu yerdan sovun olib, mana bu eshikka kirasanlar. Ichkari hammom. U yerda yuvinib, nargi tomondagi eshikdan chiqasanlar. Yuvinishga 15 daqiqa beriladi. O'sha yerda egningdagi mana bu isqirt ichki kiyimlaringni ham yuvib chiqlaring. Vaqtdan kechikkanni sochidan sudrab olib chiqaman va jazoga tortaman. Tushunarlimi? Deb baqirdi do'mboq nazoratchi. Bir qatordan tizilib turgan ayollarga ko'rsatilgan joydan katta kichik bo'laklarga bo'lingan, rangi qorayibroq, sarg'ish tusda bo'lgan sovunlarni o'zlariga o'xshagan,
aftidan shu hammomda ishlaydigan mahkuma tarqatib chiqdi. Yana ikki mahkuma esa savatga solingan yangi kelganlarning kiyimlarini ko'tarib olib chiqib ketishdi. Hammom deb aytilgan joy keng, poliga va devorlarga kafel terilgan, aylanasiga quvur o'tkazilgan va shu quvurlardan suv tushib turgan katta dush ekan. Oraliqlar ham hech narsa bilan to'silmagan. Ammo bu yerda bir vaqtda 30 odam yuvinishi uchun tor edi. Har ikki odamga bitta dush to'g'ri keladi. Mavjuda hammomga kirib, biroz ikkilanib turib qoldi. U bir atrofdagi ko'zi o'rganmagan manzaraga, bir qo'lidagi uyda bo'lganida kir ham yuvishga jirkanadigan sovunga qarab turdi va nazoratchi ayolning gapi yodiga tushib sarosimalandi va o'zi taniydigan Nodiraning yoniga borib, ikkalasi bir dushda yuvinishga kirishdi. Qamoqxona hammomidagi suv ham yangi kelganlarga boshqacharoq tuyuldi. Oddiy suvdan farq qilishini suvning hididan sezishdi. Darhaqiqat suv kuchli dozada xlorlangan bo'lib, undan xlorning achimtir hidi ufurib turar edi. Barcha shoshib-shoshilib, nazoratchining jazolashidan cho'chib, aytilgan vaqtda yuvinib bo'lib, aytilgan boshqa eshikdan boshqa bir xonaga, aniqrog'i katta bir zalga o'tdilar. U yerda qator qilib qamoqxona kiyimlari tayyorlab qo'yilgan ekan. Har bir mahkuma uchun oyoq kiyim qishki mavsumga o'tilgani sababidan qalin jundan tayyorlangan ro'mol, tizzagacha tushadigan qalin, bu yerda bushlat deyiladigan paxtali kiyim, ichdan kiyiladigan paxtali yubqa kiyimlar, uzun qora va ko'k rangdagi yubqa, yotishga kiyiladigan bo'zdan tikilgan kiyim, yotoq uchun yopinchiqlar va ustida bitta katta va bitta kichik oq rangli dag'al sochiq bor edi. Hamma eshitsin. 10 daqiqada artini, mana bu sarpolarni kiyinglar. Oyoq kiyimi to'g'ri kelmasa, bir-biring bilan almashtir. Umuman, 1-2 razmer katta kichik bo'lsa hech narsa qilmaydi. Ichki kiyimlaring turaversin, qurib ketadi. Qani, tezlashinglar, tez. Deya baqirdi yana o'sha semiz nazoratchi ayol. Mahkumalar shosha-pisha artingan bo'lib, tezda qamoqxonaning maxsus kiyimlarini kiya boshlashdi. Nazoratchi aytganidek, kiyimlar, ayniqsa oyoq kiyimi o'lchamlari mos tushmaydi va ayollar o'zaro g'ala-g'ovur qilib, bir-birlari bilan etiklarini almashib, o'z o'lchamlarini kiyishar, ulgurmagan borki, o'ziga katta yo kichik bo'lgan o'lcham bilan qolaverdi. Mavjudagi har tugul kiyimlar ataylab uni kelishiga moslab tikilgandek mos keldi. Ammo uning oyoq o'lchami 38 bo'lsa, berilgan etik 36 o'lchamda edi. U ham almashtirishga ulgurmaganlar qatorida edi. Amallab oyog'iga kichik o'lchamdagi etikni bazor kiydi. U bildiki, hozir biror nima desa, yalang oyoq qoldirishlari ham mumkin. Mahkumalarni bu yerdan katta bir keng joyga olib chiqishdi va saflashdi. Kapitan unvonli bir militsiya xodimi hammani bir-bir familiyasini o'qib yo'qlama qildi. Tanishdi. Ba'zi savollarni berdi va aynan mana shu yerda qamoqxona boshlig'i kelib, yangi kelganlar bilan tanishdi. U oq sariqdan kelgan, qomatlari chiroyli, formasi o'ziga yarashgan, furashkasi tagidan sariq sochlari tovlanib turadigan, ko'zlari esa ko'm-ko'k, qarashlari sovuq, tillarining zaharligi o'tkir tig'dan ham keskir bo'lgan mahkuma ayollar qirolicha deb ataydigan qamoqxona boshlig'i podpolkovnik Olga Petrovna edi. Uzoq yillardan buyon shu qamoqxonani boshqarib kelayotgan bu ayol millati rus bo'lishiga qaramay, o'zbek va tojik tillarini mukammal bilar, o'ta zukko, qattiqqo'l, tom ma'noda beshafqat hukmdor edi. U dastlab yangi kelganlarga bir-bir qarab chiqdi. Kiyinishda kamchilikka yo'l qo'yganlarni erinmasdan siltab-siltab to'g'rilashga undadi. "Hammangizga salom", deb gap boshladi Olga Petrovna.
uning salomni cho'zibroq, o'z lahjasiga moslab aytishi o'zbek ayollari uchun g'alati eshitildi. Chunki uning so'zlarini cho'zibroq ohangda aytishi xuddi yosh qizaloqni kitob o'qiyotganiga o'xshar edi.